Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Toshkent viloyatiga noklassik uslubdagi aytik darvozamizni o'rnatib berdik. Bu orqa tomondagi kalitkasi pechatnidan qilib berildi. Cho'rniy xotka. Inshaalloh eshiklarni yopilishini cho'tki holatda o'rnatib ham high-tech uslubda. Qolgan darvozamiz high-tech noklassik uslubda. Bu yog'iga eshigini o'rnatib berdik. Bu tomonga katta darvozasi. Bug'langan eshigi. Bu yerga domofon, zamok o'rnaydi. O'ta yengil holatda eshik ham. Xudo xolasa o'pshi bitta a'zo qilib qo'yib beramiz.